Bugungi videoda sizlar bilan Sales platformasi haqida batafsil tanishib chiqamiz. Qani bo'lmasam, boshladik. Birinchi bo'lib Google ga kirib olamiz va console.sales saytiga o'tib olamiz. Va mana Salesga xush kelibsiz. Bu yerda biz kim bo'lib tizimga kirayotganligimizni tanlashimiz kerak bo'ladi. Biz biznes egasimizmi yoki xodim? Xo'p, biz biznes egasini tanlaymiz. Agarda siz Sales platformasidan ro'yxatdan o'tgan bo'lsangiz, unda siz bemalol telefon raqamingizni yozib, tizimga kirsangiz bo'ladi. Agarda hali ro'yxatdan o'tmagan bo'lsangiz, ro'yxatdan o'tish tugmasini bosib, ro'yxatdan o'tish boshlasangiz bo'ladi. Bu yerda biz ism, familiya va boshqa ma'lumotlarni kiritishimiz kerak bo'ladi. Kerak shu ma'lumotlarni kiritib olamiz. Va jins erkak ayol. Xo'p, davom etishni bosamiz va kiritilgan telefon raqamiga bizda SMS kod keladi, ya'ni tasdiqlash uchun. Va telefon raqamingiz tasdiqlangandan so'ng siz biznesingizni ma'lumotlarini kiritishingiz kerak bo'ladi. Bu yerda birinchi bo'lib davlat tanlashingiz kerak. Sizning biznesingiz qaysi davlatda joylashgan? Bizda O'zbekiston, Amerika va Shvetsiya mavjud. Bizning biznesimiz O'zbekistonda, shuning uchun biz O'zbekistonni tanlaymiz va davom etishni bosamiz. Bundan keyin biznes haqida ma'lumotlarni kiritishimiz kerak bo'ladi. Til. Bizning biznesimiz, ya'ni platformamiz qaysi tilda ishlaydi? Shuni yozamiz. Bizda 4 ta til mavjud: ingliz tili, rus tili, o'zbek tili va shved tili. Xo'p, biz o'zbek tilini tanlaymiz, chunki O'zbekistonda joylashgan bizning biznesimiz. Biznesimizning nomi. Bizning holatda bu bolalar, misol aytaylik, kiyim do'koni. Vaqt zonasi. Bizning biznesimiz O'zbekistonda joylashgani uchun biz Toshkent vaqtini tanlaymiz va valyutani tanlashimiz kerak bo'ladi. Valyuta bu bizda platformada mahsulotlar qaysi valyutada sotilishini tanlanadi. Bizda ikki xil valyuta bor. Birinchisi so'm va dollar USD. Bizda so'mda savdo qilinadi. Keyingisi biznes turi. Bizda yakka tartibdagi tadbirkor. Xo'p, biznes kategoriyasi bizda sotuv. Davom etishni bosamiz. Bundan so'ng biznes manzilini qo'shamiz. Bu yerda davlat, shaharni o'zingiz qo'lda kiritib chiqishingiz mumkin yoki-da tanlash orqali, karta orqali siz o'zingiz biznesingiz qayerda joylashganini tanlasangiz bo'ladi. Va misol kelinglar, shu hududni tanlaymiz va tanlashni bosganimizdan keyin o'zi avtomatik bizga biznesimizni manzilini qo'shib beradi. Davom etishni bosamiz. Tarif planini tanlasak bo'ladi. Bu yerdan bizda 4 xil tariflarimiz mavjud. Kelinglar, biz bu tarifni tanlaymiz va davom etishni bosamiz. Bemalol bu tariflar haqida ma'lumotlar olishingiz mumkin bo'ladi. Va mana ko'rib turganinglardek, bizning onlayn platformamiz ochildi, ya'ni biznesimizni ochdik. Birinchi sahifamizni ko'rishimiz mumkin. Bu sahifa statistika deb nomlanadi. Bu sahifada biz umumiy ko'rgan daromadlarimizni ko'rsak bo'ladi, qancha pul yo'qotyapmiz, umumiy buyurtmalar soni va biznesimiz haqidagi statistikani olishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, keyingi sahifa buyurtmalar. Bu yerda mijozlar tomonidan kelib tushgan buyurtmalarni ko'rsak bo'ladi. Kategoriyalar. Bu yerda biz kategoriyalarni qo'shib ko'rsak bo'ladi. Kategoriya deganda biror bir mahsulotdan umumiy qilib nomlab qo'yish va kategoriyaga qo'shgandan keyin bizda ilovamiz yoki Telegram botda chiqib keladi mahsulotimiz. Kategoriyani qo'shish uchun qo'shish knopkasini bosamiz va asosiyni tanlaymiz va davom etishni bosamiz. Kategoriya yaratish uchun biz tanlashimiz kerak bo'ladi. Kategoriyamizni web ilovada yoki ilovamizda vertikal ko'rinishda bo'ladimi yoki gorizontal ko'rinishda bo'ladimi? Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Qanaqa ko'rinishini, kategoriyaning nomini yozamiz. Misol aytaylik, kravat va bunga rasm tanlaymiz yoki ikonka tanlasak bo'ladi. Variantlar tanlasak bo'ladi. Variantlarda ko'rishingiz mumkin. Bizda o'zi allaqachon yaratib qo'yilgan mahsulotlar bor, lekin hali biz kravat mahsulotini yaratganimiz yo'q. Shuning uchun uni keyinga qoldiramiz va kategoriyani o'zini yaratamiz. Kravatlar degan kategoriyamiz qo'shildi va endi mahsulotlarni ko'ramiz. Bu yerda biz mahsulotlarni umumiylashtirib bitta toifaga qo'shib qo'ysak bo'ladi. Mahsulotni yaratishimizdan oldin biz unga opsiya to'plamlarini qo'shib olishimiz kerak bo'ladi. Bu nima desanglar, misol aytaylik, bizda kolyaska bor yoki kravat bor va kravat har xil hajmlari bo'ladi. Katta, kichkina, o'rtacha yoki ranglarda farqi bo'ladi. Oq, qora misol uchun. Buni qo'shish uchun qo'shish knopkasini bosamiz va nomini yozamiz. Razmeri deymiz. Xo'p, turida oddiy, rangli va o'lcham bor. Rangligini tanlasak, biz bu yerdan ranglarni kiritishimiz mumkin, lekin bizda razmerlar rangsiz bo'ladi. Shuning uchun oddiyni tanlaymiz, opsiyalarni qo'shib chiqamiz. Bizning holatda katta va kichkina deb qo'shsak bo'ladi va saqlashni bosamiz.
va mana qo'shildi razmer va keling endi mahsulotni qo'shamiz. Xo'p, mahsulotlar sahifasiga o'tamiz va qo'shish knopkasini bosamiz. Bu yerda mahsulotimizning ma'lumotlarini kiritishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, endi kategoriyani tanlaymiz. Kategoriya biz boya qo'shdik, kategoriyani o'shani tanlab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Kravatlar. Va agar kategoriyani tanlamasanglar, ilovamizda qo'shgan mahsulotimiz ko'rinmaydi. Shuni ham inobatga olinglar. Opsiyani tanlaymiz. Biz boya razmer qo'shuvdik. Xo'p, bu kichkina kalovat, shu uchun kichkinani tanlab qo'yamiz va saqlashni bosamiz. Va modifikatsiyani ham qo'shsak bo'ladi. Modifikatsiya bu kravat yoniga qanaqadir qo'shimchalar. Misol kravat pardasi bo'lishi mumkin. Keyingisi narxlarni yozamiz. Narxlar bizda ikki xil bo'ladi. Birinchisi tan narxi va sotuv narxi. Tan narx bu sizga mahsulot qanchaga aylanayotgan. O'sha narxni siz yozasiz. Bunga 1 million so'm yozamiz. 1 million 200 qilamiz. Va chegirmagacha narx. Biza necha pul chegirma qilayotganimizdan yozsak bo'ladi agarda chegirmaga qo'ygan bo'lsak bu mahsulotimizni. Misol uchun 900 ming so'm. Mijozlaringizga mana shu ko'rinishda ko'rinadi ularni ilovasida. Va ombor. Sizda omboringizda ushbu mahsulotdan nechta borligini kiritib qo'ysangiz bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin bu yerda dona, kilogramm, metr, gram har xil o'lchov birliklari bor. Bizning holatda bu dona va bu sotiladigan mahsulotmi yoki yo'qmi? Shuni yoqib qo'yishingiz kerak bo'ladi agar sotiladigan bo'lsa. Va davom etishni bosasiz. Xo'p, bizda mahsulotimiz qo'shildi. Bu yerda ko'rishingiz mumkin va agar yana variantlar qo'shmoqchi bo'lsanglar, bemalol qo'shishingiz mumkin. Va keyingisiga o'tamiz. Bu yerda rasm yuklasanglar bo'ladi. Rasm yuklashni bosib, xo'p, rasmimizni tanlasak bo'ladi. Rasmimizni standartga to'g'ri kelishi uchun uni qirib olamiz. Rasmni kesish orqali mana rasmimizni kesib beradi va saqlashni bosamiz. Mana demak, mahsulotimizning rasmi qo'shildi va saqlashni bosamiz. Xo'p, demak, bizning mahsulotimiz qo'shildi. Mana bolalar kichik kravati. Va biz buni ham qalamcham bo'lsa bemalol tahrirlasak bo'ladi. Bolalar emas, kattalar uchun kichik kravat deb nomlab qo'yamiz. Saqlashni bosamiz. Mana kattalar uchun kichik kravat deb o'zgardi ma'lumotimiz. Keyingi sahifa esa bu marketing, ya'ni bannerlar. Ko'rib turganingizdek, qo'shish tugmasi orqali bannerlarni qo'shsak bo'ladi. Xo'p, misol kelinglar, biz bitta banner qo'shib ko'ramiz. Boshlash sanasi 19-noyabrdan boshlab, misol 21-noyabrgacha turadi. Xo'p, bu kim uchun? Kuryer uchunmi, foydalanuvchi uchunmi? Bizda bilasizlar, kuryerlarimiz uchun alohida ilova mavjud. Kelinglar, buni faqat foydalanuvchilar uchun yoqib qo'yamiz va banner turi katta yoki o'rtacha qilib ko'rsatamiz. Keyingi. Agarda biz qaysidir mahsulotlarga chegirma qo'yayotgan bo'lsak, ularni chegirma tarzida banner qo'shamiz va chegirmadagi mahsulotlarni shu yoqqa qo'shib qo'ysak bo'ladi va kategoriyalar va boshqa aksiyalarni qo'shib qo'ysak bo'ladi. Kelib biz ochildikka 2-3 ta mahsulotni qo'shib qo'yamiz. Saqlashni bosamiz. Endi bannerimizga rasm tanlaymiz. Keyingisini bosib tanlash. Kelinglar, mana shu rasmni qo'yamiz. Va bu yerda agar rasmimiz standartga to'g'ri kelmasa, rasmimizni kesib olsak bo'ladi. Saqlashni bosamiz va saqlash. Mana ko'rishimiz mumkin, bizning bannerimiz qo'shildi va uni ichiga kiradigan bo'lsak, mana rasmi va biz ochildik degan tavsiflar kimlar ko'radi? Foydalanuvchilar va qaysi mahsulotlar ushbu bannerga biriktirilganligi chiqib keladi. Kelinglar, endi foydalanuvchilar bo'limiga o'tamiz. Bu yerda o'zingizlarning mijozinglarni ko'rsanglar bo'ladi. Keyingisi bo'lsa kuryerlaringlar. Agarda sizda kuryerlaringiz bo'lsa, ularni bemalol ma'lumotlarni shotga qo'shib qo'ysangiz bo'ladi va bizani Sales Driver app ilovamizdan foydalanishsa bo'ladi. Kuryerlarni qo'shish uchun qo'shishni bosamiz va kuryerlarni ism-sharifini yozamiz. Pochtasi va transport turini tanlaymiz. Ya'ni kuryerimiz qaysi transportda harakatlanadi. Transportda umumiy qanaqadir tavsifini yozib qo'ysak bo'ladi. Lacetti avtomobili va erkak ayolligini tanlaymiz va qo'shishni bosamiz. Va shundan keyin mana kuryerimiz qo'shildi. Keyingisi ishchilar. Ya'ni bu yerda rollarni qo'shsak bo'ladi. Aytaylik, bizda asosiy rol bor, ya'ni direktor. Shu biznes egasi va bizni qo'shimcha administrator yoki operatorlar uchun ishchilarni shu qo'shib qo'ysak bo'ladi shu ro'yxatga. Va ishchilarni qo'shgandan keyin biz ularga mavjud bo'lgan sahifalarni qo'shib qo'ysak bo'ladi. Misol uchun operatorlar faqat buyurtmalar bilan ishlaydi va operatorlar uchun faqat buyurtma sahifasini qo'shib qo'ysak bo'ladi. Xo'p, kelinglar, bizani biznesimizga bitta boshqaruvchi qo'shamiz. Qo'shishni bosamiz va ismini yozamiz. Va roliga mana boshqaruvchini tanlab qo'yamiz.
va jins erkak yoki ayol, erkak va qo'shish. Bizning administratorimiz qo'shildi. Va agarda biznesimizni bir nechta filiallari bo'lsa, uni filiallar sahifasi orqali boshqarsak bo'ladi. Mana bizda hozircha bittagina filialimiz bor. Agarda yana filial qo'shmoqchi bo'lsanglar, qo'shish tugmasi orqali filial qo'shsanglar bo'ladi va bu yerda ko'rib turganingizdek ma'lumotlarni qo'shib ketasiz. Keyingi sahifa bizda sozlamalar bo'ladi. Bu yerda bizda biznesimizni ma'lumotlarni o'zgartirsak bo'ladi, ya'ni boshqa ma'lumotlarni qo'shsak bo'ladi. Provayderlar sahifasi orqali biz qaysi servislar bilan integratsiyamiz borligini ko'rsak bo'ladi. Xarita, yetkazish, SMS, hop, yetkazish, kuryer bo'lsa, biz kuryer yoqib qo'yib ma'lumotlarni qo'shib qo'ysak bo'ladi. Hop, veb-sayt moslashtirish, agarda bizda web ilovamiz bo'lsa, uni shu yerdan moslashtirsak bo'ladi va Telegram moslashtirsak bo'ladi. Telegram botimizdan tokenni qo'shib ma'lumotlarni boshqarsak bo'ladi. Keyingisi bizning profilimizga qo'shilishi mumkin, to'liq ma'lumotlar kelib chiqadi. Kelinglar endi ilovamizni ko'rib chiqamiz. Ko'rishingiz mumkin, mana yengillikda bizni qo'shgan banner mana qo'shildi. Biz ochildik degan. Xo'p, mana biz ochildik degan sarlavhasi va opisiyasi turibdi va bizni unga biriktirib qo'ygan mahsulotlarimizni ko'rib turganingizdek chiqib kelyapti. Mana bizni qo'shgan kravatlar kategoriyasini ko'rishingiz mumkin. Bolalar kichik kravati, to'liq ma'lumotni bosish, ma'lumot chiqib kelyapti. Razmeri faqat kichkina. Va mana qolgan mahsulotlarni ham ilovamizda qanaqa tarzda ko'rinishini ko'rishingiz mumkin bo'ladi.